بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قدر دالر حرمت لي أكو كي أبا سنجلر درس مزجة مقدمة أولاق بغن خم شو مقدمة تغرس ده توحيد أقيدة درس لاريجة كريش بارس ده صحبت مزة دوام اترامز إكينش قسم صحبت بو برينش قسم صحبت مزة aqida darslarining ahamiyati va ularning shakllanishligiga turtki bo'lgan omillarga biroz e'tibor qaratgan edik. O'sha omillarning yana boshqa sabablari va ahli sunna val jamoaning shakllanishligiga ehtiyoj tug'ilgani, atrofda ahli sunna val jamoaning aqidasiga hujumlar, botiniy, fikriy, aqidaviy ma'noda xuruchlar yuzaga chiqqanligi oqibatida ahli sunnaning matnlari yozilishligi ehtiyoji tug'ilganini aytgan edik. Tarix Hazrati Ali karramallohu vajhahuning davrlariga kelganda islom ummatining yo yer yuzida sobit bir aqida bilan davom etishligini yoki atrofdan bo'layotgan hujumlarga dosh berolmasdan yo'qolib ketishligini ehtimolini yuzaga chiqardi. Bu ehtimolda yagona qutuladigan, musulmon ummati yagona saqlanib qoladigan kema, manhaj, ya'ni himoya vositasi bu ahli sunna val jamoaga qo'shilish, ular bilan birga qiyin kunlarda ham, og'ir vaziyatlarda ham yonma-yon turishlikni taqozo qilgan edi. Chunki aytdik, islom ummatining ichida eng katta e'tiborda bo'lgan Ali dek zotni bir jamoa chiqib bu kofir deb e'lon qildi. Tasavvur qilib ko'ring. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga iymon keltirgan odamlarni ichida yoshlar, go'daklar ichida birinchi odam Ali radhiyallohu anhu. Tiriklik chog'idayoq Ali jannatda degan bashoratni eshitgan odam. U xoh johiliyat davri bo'lsin, xoh islomga kirgan bo'lsin, farqi yo'q. Biror marta yuzi butni oldiga borganda sajdaga egilmagan odam. Islom kelmasdan oldin ham bu kishini sajdaga egilganligi to'g'risida rivoyat yo'q. Shuning uchun karramallohu vajhahu deyiladi. Alloh u kishining yuzlarini o'zi hurmatli qilsin degan ma'noda. Tug'ilishlari Ka'ba muazzamada bo'lgan. Ka'ba poshga o'ralgan birinchi tug'ilgan zahot. Ali radhiyallohu anhu ning iymoni tortishiladigan iymon emas. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Makka-i Mukarramadan hijrat qilib Madinaga, ya'ni bugungi til lug'at bilan aytganda dushmandan qochib hijrat qilib, jonlarini, dillarini himoyasi uchun Madinaga hijrat qilib ketarkanlar, kechqurungi yotoq o'rinlariga Alini "sen yot shu joyda" deganlar. 12 qabiladan jinoyatchilar qo'llariga qilich olib, "shu bugun kirib boramiz, Muhammadni har bittamiz bittadan qilich urib o'ldiramiz" deb reja qilishgan. Shunda hamma qabilalarga qon, Muhammadning qoni bo'linib ketadi, bizdan qasos ololmay qoladi. Bu Bani Hoshimni kuchi yetmaydi. Hamma qabila birdan o'ldirgan bo'ladi degan maslahat bilan kechqurunga reja qilishgan. Bu reja Alloh subhanahu va taolo tomonidan payg'ambarimizga bildirilgan. Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'sha zahoti rejani qilib chiqib ketishga harakat qilganlar va o'rnilariga Alini radhiyallohu anhu "sen yot shu joyda" deganlar. "Sen bilan Madinada ko'rishamiz" deganlar. Alining iymoni
ustilariga payg'ambar alayhi salotu vassalomni qotillari kelishligini bilib turib, ular kelib o'ldirib qo'yishi mumkin Alini. Lekin Ali Madinada sen bilan ko'rishamiz degan Rasulullohning gaplariga iymoni sodiqligi uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning joylariga kirib yotdi. Düşmanlar keldi, kelganda qarasa yo'q, Nabi sallallohu alayhi va sallam. Ochib ko'rishsa Ali bir ikkitasi o'ldirmoqchi bo'ldi. Shunda atrofdagilar aytdiki, "Temalaring yosh bola bo'ldi" deydi. Yosh bola nima qilsan o'ldir, bizga Muhammad kerak deydi. Mana shu zot eng og'ir kunda jonini shundoq fido qilgan payg'ambar alayhi salatu vasallamga. Shu kishini iymon, islom nomi bilan Qur'on oyatlarini dalil keltirishlik bahonasi bilan kofir deb e'lon qilgan jamoa yuzaga chiqdi. Mana biz nima uchun ahli sunna val jamoaning aqidalarini mustahkam o'rganishlikka majburmiz? Shuncha paytdan birin ehmol qilib orqaga tashab kelishligimizning xatari naqadar yuksak ekanligini bilish uchun bu gaplarni takror-takror aytayapmiz. O'rganishimiz kerak. Aqidamizni to'g'ri shakllantirib olishimiz kerak. Dalillarni to'g'ri qabul qila oladigan saviyaga ega bo'lishimiz kerak. Ummatning najoti bir kunda bo'lmaydi. Ummatning bir necha asrlardan beri inqirozga tushib kelayotgan fikrlari yana shu bir qancha muddatlar oralig'ida o'z saviyasiga qaytadi. Islom ummati dinini yaxshi o'rgansa, dinini sof ma'noda, samimiy ma'noda o'zlashtirsa, keyin Alloh subhanahu va taolo haqqun alayna nunjil mu'minin oyatining mazharini hayotda ko'radi. Bizni zimmamizda mu'minlarga najot berish vojib deyapti Alloh taolo. Haqqun alayna degani Alloh taolo o'zi bizga vojibdir mu'minlarga najot berish. G'alaba mu'minlarniki. Val aqibatu lil muttaqin. Taqvo egalari oqibatda baribir yutadi. Bu yutuqning sababi mu'minlar o'z aqida e'tiqodlarini sof vaziyatda ushlash kerak. Xavorij bo'lib qolmaslik kerak. Ali dek zotni kofir degan badbahlarning safiga kirib qolmaslik kerak. Bu ularning safiga kirib qolmaslikning yagona yo'li haqiqiy maslakni ahli sunna val jamoaning aqidasini o'zlashtirish bilan bo'ladi. Bo'lmasa, bugun, shu bugungi kunda islom ummatiga qurol ko'tarayotgan, o'zlarining qurolli jinoyatlarini jihod deb nomlayotgan, o'zlarining borib olgan jinoiy to'dalarini yurtini hijrat yurti deyotgan, musulmon o'lkalarini kofirlar yurti deyotganlar, musulmonlarni tog'utning malayi, saroy mullasi, kofir murtad deyotganlar o'zidan o'zi shunaqa deyapti deb o'ylaysizmi? Bular dalil keltirayotgan oyatlar, Qur'on nomi bilan, islom nomi bilan keltirayotgan dalillari o'zidan o'zi keltirilyapti deb o'ylayapsizmi? Bu joyda yagona muammo ahli sunna val jamoaning manhaj maslagi zohir turmaganligi uchun ular o'zlari xohlagan gapni gapirishyapti. Jig'ildonlariga nima to'g'ri kelsa, o'zlari nimani xohlayishatgan bo'lsa, Qur'ondan, hadisdan shunga moyil qilib gaplarni to'qishyapti. Bularning ota bobolari Ali dek zotni kofir deyishlikdan tap tortmagan, bular shu bugungi kundagi Abdulloh Zufarga o'xshagan, shuni atrofidagi saviyasiz, manqurt odamlar bugungi kundagi musulmonlarni kofir, murtad, xoin deyishlikdan qo'rqmaydi. Nimaga? Tarixda bularning ya'ni kisara kopiyalari bular. Tarixda o'tgan bunday odamlar. Shuning uchun birodarlar, shunaqa narsalarga biz ilmiy ma'noda javoblarimizni berishimiz kerak. Demak, Ali dek zotni kofir deydigan odamlar chiqdi. Demak, takfir masalasi islom ummatining ichida hal qilish kerak bo'lgan mavzu sifatida maydonga chiqdi. Takfirni qanday hal qilamiz? Bir kishini namoz o'qimasa kofir deymizmi? Nima uchun kofir deymiz uni? Hadis sharifda kelgan namoz o'qimagan kofir degan matnni qanday sharh qilamiz? Ahli sunnaning manhajida tura bilishlik uchun bunga qanday ma'no aytamiz? Bu dalilni qanday istishhod qilamiz? Ya'ni dalil qilib, hujjat qilib keltiramiz. Bularning hammasini o'zini usullariga zarurat tug'ildi. Mana bu zarurat aqida matnlarini yozilishligiga sabab bo'ldi. Shi'alar
Ali radıyallahu anhu'nin ve ahli beyt, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'nin ahli beytlerini himayetçisimiz biz, tarafkeşimiz biz, biz mazlum tarafıdamız. Az sonlik bulsak da hak yolda fakat bizmiz degen bir cemaa çıkıp, bu cemaa başka sahabelerini zalimlikte, murtadlikte, tağutlikte ayblaşını başladı. İkide en katta cemaat, İslam ümmetine zarar verişlikte bir bilen müsabakalaşken cemaat, Şiiler bilen havariçler. Şii bilen havariç birbirine ot bilen suudek doğru kemiydi. Lekin bu ikkalesi ahli sünnege karşı turuşlikte bitti cebhede, bitti safta orun oladı. Yani akide manasıdır. Birbirini öldüredi. Lekin ahli sünneni ikkalesi yan yoldan adaşken deydi. Şiiler minglab sahabelerini murtad deb ilan kıldı. Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan keyin dinden çıkıp gitti bular. Hıyanat kıldı. İmanın şartlarından biri La ilahe illallah Muhammed Resulullah Ali Veliyullah'ı da. Üçüncü şartıdır bu. Bana bu şartke sahabeler hıyanat kıldı. Abu Bakır hıyanat kıldı. Umar hıyanat kıldı. Osman hıyanat kıldı degen dava bilen ular ham matnlarni hadislardan keltirishdi, oyatlardan keltirishdi. G'adir Hum degan hodisa bor islom tarixida. G'adir Hum. Bu qanday hodisa? Nabiy sallallohu alayhi va sallam Makka ni fath qilganlaridan keyin Hajjatul Vadoda oxirgi hajlari Hutbatul Vada. Vada hutbasını okudular. Vada hutbası da ayet nazır buldu. El-yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve radiytu lekumul islame dine. Bugün bu günde el-yevme ekmeltu lekum dinekum. Sizlerge dinilerini mükemmel kılıp, tola tokus kılıp verdim. Ve etmemtu aleykum ni'meti. Ni'metimni sizlerge tamamıyla ahirgeçe yetkazdım. Yetkazdım dedi Allah-u Teala. Ve radiytu lekumul islame dine. Sizler üçün razı bulgen dinim İslam'dır dedi. Bu ayet nazıl bugen de indi ondan keyin en ahirge ayet, en ahirge sure, en ahirge kelime kebi ihtilaflar var ulumu Kur'an'da. Lekin bu ayet hukum olarak Kur'an-ı Kerim'in ahirgi ayetlerden deydi ulamalar. Hutbatul Vida tügedi, hac tügegenden ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ansarlar bilen Medine'ye kaydettiler. Medine'ye kaydettip ketip durgen peytleri de yolda Hazreti Ali radıyallahu anhu hakları da bazı sahabeler ortası da ihtilaflı gepler çıktı. Mavzunun tafsilatlarına oradaki kendini toktalamız. Mavzuga urg'u beradigan joyimiz boshqa. Shiyalarning mana bu voqeadan o'zlariga ma'no chiqarishlari uchun dalilni keltiryapman men. Shunda Hazrati Aliga nisbatan biroz ta'nalar, inkorlar, biroz u kishiga nisbatan bo'lgan hodisalarda tanqid salbiy fikrlar odamlar orasida gap-so'z aylanib qoldi. Shunda G'adir Hum degan joyga kelganda Nabi sallallohu alayhi vasallam hamma sahobalarni to'xtatdilar. Ve hutbe kıldılar. Hajjatul Vada, yani Mekke'deki hutbatul Vada'dan keyin kayıtçıda G'adir Hum'da yine bitti hutbe kıldılar. O şu hutbe kıyanda Ali'nin koludan üşlediler de Ali menden, men Ali'den men dediler. Kim Ali'ni hapa kılsa beni hapa kıyan buladı. Kim bana hapa kılsa Allah'ını hapa kıyan buladı. Ben umumi hadislerinin manasını etiyemem. Ali men menin valiyim dediler. Yani men bunga valiyman, bu menin valiyim dediler. Yani bu hakkıda, bunga hakkıda salbiy gap gapirayotganlar sözlerine dikkat kılsın dediler. Şu ma'noni aytdilar ve hutbadan tushib ketdiler. Bu hadisani Şiiler mana şu joyda Al-yawma akmaltu lakum dinakum oyati nozil bo'lgandan keyin xilofat masalasi açık kop ketkenliği üçün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hilafat meselesi de Ali'ni ilan kılıçlikleri yadlarından kurtarılgenleri üçün G'adir Hum'da
Ali'ni alohida xalifa qilib e'lon qildilar deyishadi. Dalillarni shi'alar nafsoniyatlaridan keltirmayapti. Voqea hodisadan keltiryapti. Lekin dalilning istishhodi nafsoniyatlarini qo'llab-quvvatlash uchun xolos. Ali'ning valilik masalasi u joyda Nabiy sallallohu alayhi va sallamga nisbatan xilofat masalasi ma'nosida emas. Ahli sunna buni sharhini, ta'rifini keltirgan. Minhojus sunnada buni ipidan ignasigacha chiqarib berganlar. Buni ta'rif Alloh borganda yana shu o'rni kelganda gaplashamiz. Men buni nima uchun keltiryapman? Ahli sunna val jamoaning aqidalariga qarshi chiqqan odamlar har zamon, har makon, har davrda dalil oyat keltiradimi, hadis keltiradimi? O'zining nafsiga to'g'ri kelgan ma'noni quvvatlash uchun dalil keltirishgan. Dalilga ergashish uchun dalil keltirishmagan. Shuni yodlab olinglar. Bu har doim bizga kerak bo'ladi. Dalilni keltiradi, bir odamni ayblaydi. Masalan, Hazrati Abu Bakrni ayblaydi. Xilofatni tortib oldi. Nima uchun? Chunki G'odir Xumda Ali'ni xilofat deb e'lon qilgan payg'ambar aleyhissalom. Payg'ambar aleyhissalom Ali'ni aytmaganlar, faqat bu mening valiyimdir deb Usama ibn Zaydni ham aytganlar. Bu mening valiyim deb boshqa sahobani ham aytganlar. Unda ular ham xalifa bo'lib qolish kerak. U dalillardan ko'z yumishadi shiyalar. Bu gap Ali'ga tegishligidir. Vali ma'nosi xilofat ma'nosi. Shuning uchun vali iymonni uchinchi sharti, boshqa degan gaplarni qo'llab-quvvatlashgan. Hazrati Abu Bakrni qoralash uchun, u kishini diktator deyish uchun, xilofatni tortib olgan xoin deyishliklari uchun bu gapdan foydalanishadi. Men buni nima uchun keltiryapman? Bugungi zamonamizdagi xavorijlardan ba'zi misollarni keltiraman hozir. Ular o'sha qadimda o'tgan shi'alar, qadimda o'tgan xavorijlardan umuman farq qilmasliklarini tajriba o'laroq praktikada ko'rib chiqamiz. Qanaqa o'yinlar qilishayotgani, tarixda qanaqa o'yinlar qilishgani va bugun o'sha o'yinlarni yana qanday qilib o'ynashayotganligini ko'rishimiz va ahli sunna val jamoaning aqidasini o'rganish shuni uchun ham o'ta zarur muhim ekanligini bildirish uchun bu suhbatlarni davomini, ya'ni o'rganishimiz kerak. Xavorijlar avvalo Hazrati Ali'ning yo'llarida turgan odamlar edi. Muaviya radhiyallohu anhu Hazrati Ali'ga xilofat ma'nosida qo'l bergani yo'q, bay'at qilmadi. Shomda u kishi, Kufada bu kishi bo'lib qoldi. Ikki tomon, ikkita islom ummati ikkiga bo'linib qoldi. O'rtada jang ehtimoli bo'ldi. Biroz qurolli janglar bo'ldi, Siffin jangi bo'ldi, boshqa narsalar bo'ldi. Lekin qarashsa, urush bo'lgan sari faqat ummat zarar ko'radi. Shu joyda avvalgi suhbatimda ham ishora qilib ketdim. Hazrati Umar radhiyallohu anhu siyosatni mustahkam ushlagani uchun ahli bid'atlarning erkin fikrliman degan gapini boshiga urganligi uchun islom ummatining fathlarini kengaytirishlik imkoniyatiga ega bo'ldi. Ichki nizolarni hal qilganligi uchun tashqariga dinni yetkazishlikka imkoniyat kengayib ketdi. Hazrati Umarning fathlari zarbul masal, dunyoni yarmini egallab qo'ygan Hazrati Umar radhiyallohu anhu. Ali radhiyallohu anhu ga kelganda ichki nizolar o'sha davrning Abdullo Zufarlari, o'sha davrning Mahmud Abdul Mu'minlari Hazrati Aliga imkon berishmadi. Ichki nizo shu darajada urchidi, shu darajada bir-birlariga ya'ni shaxsiy adovatlariga dinni niqob qilib bosh ko'targan odamlar Hazrati Ali radhiyallohu anhu ni islom fathlari uchun kengayishlik imkoniyatlariga to'sqinlik qilishdi. Muaviya radhiyallohu anhu bilan kelishuv masalasi. Kelishuv masalasi Amr ibn As radhiyallohu anhu ning takliflari bilan bo'lgan. Amr ibn As aytdilarki, hozir bunaqa daraja ketadigan bo'lsak, urush musulmon ummati qiriladi. Yaxshisi deyish dedilar, kelishuv qilaylik, saylov o'tkazaylik. Bugungi til bilan aytayapman men. Ikkala taraf ham o'zining xilofatdan ketsin, xalqga, islom ummatiga maslahat solaylik. Kimni xilofatga loyiq ko'rsa, unga bay'at qilsin, shunga hammamiz ergashaylik, dedi. Bu taklifga Hazrati
Ali radıyallahu anhu dastlab rozi bo'lmaganlar. Chunki haq o'zlariniki ekanliklarini matn o'laroq bilardilar. O'sha xilofatga tegishli masalalarda hadislar, rivoyatlar Ali'ni o'ziga aytgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bashoratlari barcha-barchasi Ali xilofatga o'sha davrda haqli ekanligini ko'rsatib turardi. Shuning uchun dastlab rozi bo'lmadilar. Lekin xavorijlar aytdiki, "Yo, rozi bo'laylik" deyishdi. Baribir sizni tanlaymiz degan ma'noda. Va Abu Ayyub al-Ansori radhiyallohu anhuni o'zlari taklif qilishdi. Xavorijlar o'zlari shu odamni taklif qilaylik, bizdan vakil bo'lsin. Va o'rtada bu mahkama yuzaga chiqdi. Mahkama deyiladi shuni. Tahkim voqeasi deyiladi. Hukm bandalarga topshirildi. Hukm bandalarga topshirildi degani nima degani? Muaviya tarafidan Amr ibn As, Hazrati Ali radhiyallohu anhu tarafidan Abu Ayyub al-Ansori radhiyallohu anhu. Bular ikki tarafdan butun xalqni oldiga chiqib, biz o'zimizning xalifamizdan voz kechdik deyishligi kerak edi. Va xalqga endi kimni saylaymiz degan taklif qilishlari kerak edi. Shunda Amr ibn As aytdilarki, siz chiqib Ali'ni voz kechdim deb ayting deb Abu Ayyub al-Ansoriyga taklif qildilar. U kishi chiqib, biz Ali'ning xilofatidan kechdik dedilar. Shunda Abu Amr ibn As radhiyallohu anhu chiqib turib, biz bo'lsa Muoviyaning xilofatidan kechmaymiz. Mana bu kechdi bular, hamma Muoviyaga qo'l bersin dedilar. Amr ibn As radhiyallohu anhuning diplomatik daholari, donoliklari bu joyda ishlab ketdi. Yutib ketdilar ya'ni vaziyatni. O'sha vaziyat yutilgandan keyin kelishuv bo'lgan edi, boshqa narsa bo'lgan edi, lekin o'rtada urushni oldini olish uchun bu ish bo'ldi. Amr ibn Asning bu qilgan ishlari oqibatida Muoviya radhiyallohu anhuning tarafkashlari ko'payib ketdi. Shunda endi vaziyat siyosiy ma'noda, diplomatik ma'noda Hazrati Ali yutqizib qo'ydilar. Men qo'shtirni ichiga olyapman. Yutqizib qo'ydilar. Bu yutquzuqni ko'ra olmaganligi uchun o'sha xavorij toifasi endi qurolli jang qilishlikka Hazrati Ali'ni targ'ib qilishdi. Ali aytdilarki, "Yo'q" deyishdi, "qilmayman" dedilar. Endi bu gap nimaga tahkimga rozi bo'lasan, sen o'zing noto'g'ri qilding. Men Abu Ayyub al-Ansori debman, uzr birodirlar, Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu. Nimaga bu narsani qilasan? Abu Musa Ash'ari xato qildi, uni undoq qilish kerak, mundoq qilish kerak. Hazrati Ali'ga nisbatan ya'ni endi dushman bo'lishi boshlashdi. O'zlari qilgan taklif bo'yicha o'zlari yutqizib qo'yganligini alamaga chidolmasdan endi hukmni bandalarga berishimiz to'g'ri emas. Hukm Allohniki. Inil hukmu illa lillah oyatni keltirishib o'zlari o'sha islom ummatiga rahbar bo'lish, voli bo'lish, xilofatni Hazrati Aliga olib bergandan keyin boshqaruvni qo'llariga olish ishtaholari bor edi. Bu nafslarini qondira olmaganliklari sababli endi Aliga dushmanlik qilishdi. Dushmanlik qilishni o'zi emas, kofir deyishdi. Men avvalam aytganman, Al Bidaya va Nihoya degan kitobni o'qing. Inshaalloh arabchasini bilganlarga bu anaqa inglizchasi bo'lsa kerak, turkchasi ham bo'lsa kerak, o'zbekchasi yo'q, ming afsuslar bo'lsin. Buni qilishimiz kerak. Aqida darslarimizda ilova beramiz. Shunda keltirganlar. Bu xavorijlar o'zlarini jig'ildonlarini qo'llab-quvvatlash uchun oyatga yopishardi. Bugunning Abdulloh Zufarlari ham xuddi shunaqa qilyapti. Men misolini keltiraman hozir. Bitta misolni keltiraman, bu musulmon ummatiga kifoya qilsin. Bularning o'sha qadimda o'tgan xavorijlardan bir tuki farqi yo'qligini bilishimiz uchun. Biz aqidani o'qib, matnlarini yodlab, sharhlarini o'rganib, ulamolardan buni o'tkazib olganligimiz uchun olganligimizda bilamiz bularning asli kimligini. Agar aqida matnlarini bilmasak, uni sharhlarini o'qimasak, ahli sunnaning unga bergan ta'riflarini ko'rmasak, ulamolarimizdan bu sha ta'riflarni tasdiqlab olmasak,
Abdullah Zufar'ga erişip yürü uğradı adamlar. Nimaga? Bilmeydi. Oq bilan qorani ajrata olmaydi. Oyat dalil keltiryapti-ku deb ergasha uradi. Ha, xavorijlar ham oyat dalil keltirgan edi. Alini kofir deyishgan edi. Oxiri borib qatl qilishgan edi. O'sha darajaga yetib borishgan edi. Nima uchun? Ahli sunna val jamoaning asli matnidan bexabar bo'lganlari uchun. O'zlari bir narsani qaror qilib olib, o'sha qarorlarini to'g'ri qilish uchun oyatlardan foydalanishga uringanlari uchun bu ishga qo'l urishdi. Ular samimiy odamlar emas edi. Xuddi bugunning Abdulloh Zufarlariga o'xshagan. Bular ham samimiy odamlar emas. Xohlagan paytda o'zini gapini to'g'rilash uchun xohlagan oyatni o'qib, ma'no aytayotganda o'zini jinoyatlarini oqlashga urinishlik bularda ko'rinib turibdi. Tarix ham shu edi. Shi'alarni aytdik biz. G'odiru xum oxirgi voqea edi deyishgan ular. Xavorijlar inil hukmi illa lillah, hukmni bandaga berish to'g'ri emas, hukm Allohniki. Ali hukmni Abu Musa Ash'ariga berdi, o'zi kofir bo'ldi. Qoni halol, joni halol o'ldiramiz deyishdi va o'ldirishdi oxiri. Qilich bilan kelib urishdi. Abdurrahmon ibn Muljam qilich bilan kelib Hazrat Ali'ni urgan paytida oyat o'qigan, oyat o'qib urgan. Va minan nasi may yashri nafsahu bitiga'a mardotilloh. Allohning roziligi uchun o'zining nafsini sotgan odamlar bor bu ummat ichida. O'zini Alloh yo'liga, Allohning yo'lidagi jihodga sotgan odamlarni misolidagi odam deyapti Abdurrahmon ibn Muljam. Uriyatgan odami Ali. Bugun musulmonlarni kofir deb, musulmonlarni ustiga qilich ko'tarib, ularni uylarini o'zlashtirib olib, birovlarning musulmon ummatning uylarini o'zlashtirib olib, nima deyapti? Bu hadislar to'plami degan profil bilan bitta shilta bor. Ya'ni burni oqib turadigan bola. O'sha aytayaptiki, mana hijrat qilsang deyapti. Hijrat qilsang yajid fil ardi murog'aman kathira oyatini o'zbekchasini aytayapti. Bunga shunaqa o'zbekcha tushuntirib qo'yishgan. Hijrat qilgan, Alloh yo'lida hijrat qilgan odamlar juda keng rizqlarni topadi. Alloh taolo unga juda kengchiliklarni ochadi degan oyat bor. Hijrat masalasida Madinani keyinchalik islom ummatini boy badavlat qilishligiga bu oyati karimada sabablarda kelgan. U ya'ni hadislar to'plami profilidagi ya'ni burni oqib turgan bola. Musulmon oilani uyiga kirib olib, biz shu uylarda mana kengchilikda yashayapmiz deb ko'rsatyapti uyalmasdan. Bu uyi egalari tashab ketib yuborgan, biz ovoldik demoqchi. Raqqada shu ish bo'ldi, Iroqda shu ish bo'ldi. IShID qo'liga qurol olib musulmonlarning mamlakatiga kirib borib, ularni murtad deb e'lon qilib, birovlarning uylarini tortib olib kirib yashab yashashdi o'sha yerda. Birovlarning uyiga kirib olishlikni oyat bilan quvvatlayapti. Yajid fil ardi murog'aman kathira deyapti. Mana xavorijlarni tarixda o'tganlari bilan bugungilarini bir tuk farqi yo'q. Bir xil bular. Ilmiy salohiyati yo'q, dinni to'g'ri tushunmaydi. Dalilni faqat o'ziga kerak bo'lgan o'rinlargagina olib keladi. O'ziga kerak bo'ladi, o'shanga olib keladi. Qachon bir dalil kelsa ergashaman demaydi. Tarix ham mana shu narsalar bilan to'la. O'shaning uchun islom ummati ko'rdiki, hamma oyat keltiraversa, hamma hadisdan o'zining imkoniyati, ya'ni o'zining xohishini qo'llab-quvvatlash uchun dalillarni keltirib, o'zini nafsiga oyatdan misol keltiraversa, nima bo'ladi oxiri? Yer yuzida 2 milliard musulmon bo'lsa, 2 milliard xil din bo'lib ketadi unda. Islomning mazhabi 2 milliard bo'lib ketadi. Bunaqa bo'lib ketishligi, chunki har kimni o'zini dardi bor, har kimning o'zini g'ami bor. Har kim o'z dardi va g'ami uchun oyatdan foydalanaversa, unda oyatning asl o'zgarmas mezoni qatta qoladi. Shuning uchun birodarlar, bu misollarni nima uchun keltiryapman?
sizni oldingizga Abdulloh Zufarga o'xshagan, Mahmudga o'xshagan odamlar chiqib oyat o'qiyapmiz, mana shu oyat bunga dalolat qiladi desa, oyat o'qiyapti-yu bir narsani bilmasa buni gapirmaydi-ku deb ergashib ketish o'ta xatarli. Chunki Mahmudni ko'rdinglar, Oli Imron surasidagi oyatni hizbiylar uchun tushgan deyapti. Bu jig'ildoni uchun oyatdan foydalanishdan boshqa nima? Hizbi tahrirga tushgan ekan Oli Imronning 104-oyat. Valtakum minkum ummatun yad'una ilal khayr. Sizlardan bir jamoat bo'lsin, yaxshilikka da'vat qilsin. Va ya'muruna bil ma'ruf va yanhauna 'anil munkar. Amr ma'ruf nahi munkar qilsin. Bu oyatning tafsirida ulamolar bil ittifoq olimlar jamoasi degan. Va amr ma'ruf nahi munkar hammaga farz, faqat o'zining doirasida farz degan. Masalan, men chiqib turib Ramazonning kunini e'lon qilishga odamlarga buni falon kundan roza hamma roza tutsin deyishga haqqim yo'q. U ham amr ma'ruf o'zi. Uni muftiy aytadi. Uni qozi aytadi. Qozi e'lon qiladi, muftiy e'lon qiladi. Amr ma'ruf doirasi uni haqqi. U agar to'g'ri topsa bitta savob, ikkita savob, to'g'ri topmasa ikkita savob oladi. Amr ma'ruf hamma endi bu Hizbut Tahrir jamoasi oyatda kelgan o'sha bizmiz. Ya'ni Oli Imron surasining 104-oyati Mahmudiylar toifasiga tushgan ekan. Boshqa odamning haqqi yo'q ekan. Farzi kifoya ekan. Endi boshqa joyda bir kishi Qur'on yodlasa nima bo'ladi desa, Qur'on yodlash ma'nosini bilmasa shart emas deyapti. Islom ummati Qur'on yodlashlikni farzi kifoya degan. Asli farzi kifoya Islom ummatidan bir jamoa qori bo'lishligi farzi kifoya. Bu masalani yo'q deyapti. Hizbi tahrir bo'lishlik farzi kifoya deyapti. Mana bu birodarlar, ahli sunna val jamoaning aqidasidan bexabar odamlarni oyat va dalillarning o'zini jig'ildoni uchun foydalanishga urinishiga misol. Bularni ergashib yurganlarini, saviyasizliklarini, vaziyatlarini ko'rib achinib, shu qadarmikin desak, bularni asli saviyasiz qilib tarbiyalayotgan shularni boshliqlari. Shu Mahmudlar, Abdulmo'min, Abdulloh Zufarlar. Shular aslida o'zlari shu saviyasiz manqurt odamlar, bularga ergashganlarni endi bundan ortig'ini kuta olmaysiz ulardan. Chunki olmani tagiga olma tushadi. Olmani tagiga yong'oq tushsa, odam hayratlanadi. Nimaga olmani tagida yong'oq turibdi dedi. Yo'q. Bular oshqovoq, bularni tagiga oshqovoq tushadi. Boshqa imkoniyati yo'q. Shuning uchun birodarlar, ular masalasida sal jiddiyroq bo'lishimiz kerak. Zamonamizga, bugungi tegishli masalalarda, ya'ni tajriba o'laroq bularning misollaridan ba'zisini keltiraman. Tarixni biroz ko'zimiz bilan ko'rmasak-da tasavvur hosil qilish uchun keltirdim men. Xavorijlar Aliyni kofir deyishgan. Tasavvur qiling bu gapni. Aliyni kofir deyishgan va bu bilan to'xtashmagan. Uni o'ldirish kerak deyishgan, reja qilishib kelib qilich bilan urushgan. Va buni o'ldirishlikda oyat odamlarga aytishgan. Hazrati Aliga qilichchi urayotganda va minan nasi may yashri nafsahu bitiga amarda tilla. Allohning roziligi yo'lida o'z nafsini sotgan insonlar bor bu dunyoda. Biz o'shalardanmiz degan. O'zini ustun ko'rishlik, qilayotgan ishini ya'ni savob ish deb ta'riflash, odamlarga buni ta'na qilish. Biz savob ish qilyapmiz, sanlar bir tiyin odamsan deyish. Ahmad Firdavsiy otasi osilgan, o'zini o'zi osgan odam desa, sadaqaga joriyaman men otamdan deyapti. Xuddi Abdurahmon ibn Muljamning gapini boshqacharoq ko'rinishi. Faqat musulmonlarga otiladi, faqat musulmonlarni haqorat qiladi, o'zbekligingga tupurdim deyapti bir joyda. O'zi sadaqaga joriya ekan. Ahmad Firdavsiy asl nomi sadaqa joriya ekan. Bu nima degani? Najot topdim degani bu. Men dunyoda eng najot topgan odam menman. Mandan sadaqa joriya o'zini o'zi osgan otamga borib turibdi degani bu.
o'shunaqa o'zidan bir maslak yasab olib, haq yo'ldamiz deb olib, hamma dalillarni shunga olib kelib moyil qilaverish, buraverish bularning tabiatlarida bor. Birodarlar, hozir shunga bitta misol keltiraman. Menga savol kelyapti ba'zi joylarda va bu narsalarni ko'p ularga, ya'ni ularning faoliyatlariga jiddiy ma'noda zarba bo'lganligi uchun ular to'xtamasdan biz haqimizda o'sha montaj, shantaj ishlarini qilyotishibdi. Shulardan bittasini birodarlar ilmiy asosda tahlil qilamiz. Yaxshilab e'tibor berasiz, bular nima qilyapti? Bular aslida faoliyatlari nimadan iborat? Ahli sunna val jamoaga naqadar aloqasi bor bularni? Bu narsalarni tavhid ilmlarini o'rganar ekanmiz, asl mezonni qo'limizga kiritib olar ekanmiz, inshaalloh ko'zimiz ochiladi. Tarixdagi xavorijlarni, shiyalarni misolini keltirdik. Ular dalil keltirayotganda o'zining ishlarini oqlash uchun tarixdagi dalillarni suiiste'mol qilganlarini aytdik. Bugungi hayotimizdagi mana misolni bir ko'ringlar. Bu misol bu jamoaning ulardan naqadar farq qilmasligiga misol bo'ladi. Kiyishga haqqi bor. Har kim xohlagan kiyimini kiyishga haqqi bor. Diniy kiyim emas bu ro'mol. Diniy kiyim emas bu ro'mol. Diniy kiyim emas bu ro'mol. Meni o'sha ro'mol haqidagi musulmonlarga jamoat joylarida diniy kiyimda yurish mumkin emas degan gapga ro'mol diniy kiyim emas, ro'mol bilan jamoat joyida yurish mumkin degan gapni gapirganimni o'zini kesib olib, o'zini va o'sha gapni 3 marta qayta montaj qilib, xuddi men ro'molga qarshi odamdek tasavvur uyg'otish xavorijlarning ishi. Men avvalgi suhbatlarda aytdim, bu og'ir jinoyatlardan. Eng yengili onasi bilan nikohlanganga teng degan buni. Nabiy sallallohu alayhi vasallam mustadrakda Imom Hokim keltirganlar. Eng yengili bu. Buni cho'qqisi islom ummatining musulmonlarni obro'siga tajovuz qilish bu. Shaxsiy gapini teskariga burish. Nimaga 3 marta takrorlayapti? U gap kimga aytilgan o'zi? Musulmonlarga aytilganmi? Yoki bir qonun chiqdi-yu, qonunga ko'ra jamoat joylarida ro'mol bilan yurishlik joiz emas, chunki ro'mol diniy kiyim deganlarga men aytyapmanki, yo'q. To'xtang, islomda diniy kiyim degan tushuncha yo'q. Ro'mol diniy kiyim emas u. Bizda satr avrat berkilsa bo'ldi degan tushunchani aytyapman. Bular o'sha ro'mol diniy kiyim emas degan gapni kesib olib, 3 marta qayta montaj qilib, buni musulmonlarga aytyapti degandek urg'u berib tarqatishyapti. Davomini qarang. Ro'mol axloqiy musulmon inson o'zi ixtiyori bilan kiyadigan kiyim. Soqol bu diniy unsur emas. Soqol bu diniy unsur emas. Soqol bu diniy unsur emas. Soqol ham bir insonning o'zini ixtiyoridagi narsa, xohlasa qo'yadi, xohlasa qo'ymaydi. Soqol masalasida ham shu, soqol ham bu diniy unsur bu. Ko'chada soqol qo'yib yurgan odamlar diniy fon ko'rsatyapti. Shuning uchun bu diniy fonda yurmasin degan odamlarga soqol diniy fon emas bu. Soqolni Abu Jahl ham qo'ygan, Abu Lahab ham qo'ygan, Lenin ham qo'ygan, Marks ham qo'ygan, Engels ham qo'ygan. Bugun ham kim bo'lsa qo'yib yotibdi. Kim bo'lsa soqol qo'yib yotibdi. Nimaga musulmonlar soqol qo'yishligiga biz qonunan taqiq qo'yishimiz kerak? Nima uchun? Nima uchun bu taqiq, ya'ni demokratik taqiq bo'lish kerak? Noto'g'ri-ku bu degan ma'noda kimga aytyapman buni? Musulmonlarni jamoasiga emas bu, qonun masalasiga qarshi aytilyapti bu gap. Soqol qo'yishlik har bir insonni o'zining shaxsiy ishi bo'lish kerak. Qonunan uni soqolli ol deyishlik qonunga to'g'ri emas o'zi. Inson huquqlariga to'g'ri emas degan gapni gapiryapman. Jiddiy gapmi? Jiddiy gap. Qayerda turib gapiryapman? O'zbekiston ichida turib gapiryapman. Qo'rqmay gapiryapmanmi? Qo'rqmay gapiryapman. Ya'ni haqni berkitmayotgan ekanmanmi? Haqni berkitmayapman. Soqol haqida, hijob haqida mendan so'ralsa, gapni aylantirmayotgan ekanmanmi?
aylantirmayotgan ekanman. Bular nima qilyapti? Soqol diniy unsur emas degan gapimni 3 marta man tashqiyapti. Qayta-qayta eshittiryapti va bundan o'ziga o'xshagan o'shalgi sadaqa-i joriyalar, Ahmad Firdavsiy sadaqa-i joriya uni asl nomi. U sadaqa-i joriyalar bu gapdan İslom ummatiga qarshi ko'rdinglarmi bu soqolga qarshiligini deyapti. Chunki ularni soqoldan boshqa dini yo'q o'zi. Men biroz mubolag'a qilib aytayapman. Ahmad Firdavsiyni dini soqol xolos, ko'rinishi soqoli bor xolos. O'zi shu tahoratni ham yaxshi bilmaydi, bilishchi. Bir joyda bir savol javobini elas-elas eshitib qoldim. Mahsiga masx tortgandan keyin uni yetsa tahorat sinadimi desa, yo'q deyapti. Bu gapidan ma'lumki, bular betahorat odamlar. Namozni ham betahorat o'qiydi. Mana shu Ahmad Firdavsiylar namozni ham betahorat o'qiydi, demak. Tahoratni bilmaydi. Endi tahoratni bilmaydigan sadaqa-i joriya jihod haqida gapiryapti. Ulamolarimiz qadimda aytishgan. Nimaga? Kitoblarimizda, fiqhiy kitoblarimizda tahorat bobi birinchi keladi. Jihod bobi oxirida keladi kitobni. Kech keldi. Nimaga deganda, chunki tahoratni bilmagan odam jihoddan gapirmasin, shuning uchun deganlar. Oldin tahoratni o'rganish kerak. Tahoratni bilmaydi. Yana bular montaj qilib qo'pol gap, lekin birodarlar, onasi bilan nikohlanishlikdan tap tortmayapti bular. Shu sadaqa joriya. Dadasini o'zini o'zi osgan dadasiga bu sadaqa joriya ekan bu. Shu 3 marta takrorlab meni gapimni davom ettiryapti. Endi buni bundan xafa bo'lmasa bo'lar ekan deb qoldim. Nimaga? Buni javobi Abdulloh Zufardan kelgan. Bu gaplarimizni montaj qilib turib, tarqatishlikda bosh rolda bular va bularning da'vatchisi bor qo'shtirno ichida Abdulloh Zufar. U bunga javob aytyapti. Qarang, yana menga aytadiki, bular Abror bilan Ashror deyapti meni. Ashror bilan bahslashib o'tirmaymiz, mundog'ida mundog'ida deyapti. Boshqa bir dalillarida ham shuni keltiryapti. O'zini nafsoniyatini qo'llab-quvvatlash uchun oyatlar tayyor bo'lar ekan. Endi qarang javobni. 210-chi hadis mana Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam rasul sallam aytlar: "La yaqulanna ahadukum abdi va amati." Birortalaring qulim, chuvrim demasin deyaptilar. Aslida quliku u, to'g'rimi mana qarang bu yerda ham. Chuvrisi-ku, lekin ishtibohli kalima. Mana bugungi kunda kallasiga qurt tushgani ashror, yana shu chunmayotgan narsalardan biri. Masalan qarang, ro'mol diniy kiyim emas deb chiqyapti-da, soqol diniy unsur emas deb chiqyapti-da. Kinchig'i buni tozalayman deb ro'mol deganda men latta nazarda tutdim deyapti. Endi birodarlar, bu yerda bir necha holat bor. Ya'ni tarixda o'tgan xavorijiylar bilan, tarixda o'tgan xavorijiylar bilan bugungi kundagi xavorijlarning bir tuk farqi yo'qligini misoli bu. Ya'ni bir hadisni aytyapti. Hadisda la yaqulanna ahadukum abdi va amati degan hadis sahih Muslimda kelgan, Imom Buxoriyda ham kelgan bu hadis. Bu hadisni oldida ya'ni qullarga ham aytilgan hadis yuqorisida men Robbimni ovqatlantirdim, Robbimga xizmat qildim demasin. Va mulk egasi ham qulim, cho'rim demasin degan hadis. Bu hadisni mutlaqo sharhi boshqa. Buni misol qilib keltiryapti-da. O'zini qulini qulim demasin, o'zini cho'risini cho'rim demasin deb hadisni keltirib, hadisdan istishhod olishlikda, dalil keltirishlikda menga hujum qilyapti. Va menga hujum qilishlikda o'sha ro'mol diniy kiyim emas degan gapim xuddi bandam, qulim, cho'rim demasin bilan bir xil demoqchi. Dalilni keltirishini qarang. Endi Zufarning ahvoli shu, uni eshitib turgan odamlarni qo'yavering. Endi qarangda, Abrorni Ashror deyapti. Meni Abror ismim Ashror deyapti. Ya'ni bu ularning ichidagi hasad ichidan zimdan ularga jiddiy ma'noda zarba berayotganimni tan olish bu. Men Abdulloh Zakar demayapmanki. O'zini asli Zofar. Zufar emas buni ismi, Zofar.
Zufar qovobdi endi, mayli, nima bo'lsa bo'lsin. Lekin men buni Abdullah Zakar demayapman. Abdullah Zufar. O'zini o'zi sadaqa-i joriya deb atab olgan uchun Ahmadni aytayapman, sadaqa-i joriya u. O'zini sadaqa-i joriya deyapti. Endi qarang. U hadisda shu joyda mana hadisga istishhod dalilini ham keltirib ketay, birodarlar, bu aldayotganligi uchun bu mana shu hadisda ham odamlarni aldayapti. O'zini qulini qulim deyishligi joiz aslida. Hadisi sharif umuman boshqa narsaga dalolat qilyapti. Ulamolar bu hadis to'g'risida umuman boshqa gaplarni gapirishgan. Ahli sunnaning ulamolari umuman boshqa narsa gapirishgan. Abdullah Zufar bu hadisdan menga dalil chiqaryapti. Ya'ni o'zini mavqifini mustahkamlash uchun atrofidagi manqurtlarni aldash uchun hadisdan foydalanyapti. Alloh taolo Qur'oni Karimda Alloh o'zi bandanglar, cho'ringlar deb zikr qilgan. Baqara Niso surasida aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu, yo, nima edi? Wa ankihu ayama minkum والصالحين من عبادكم وإمائكم وأنكحوا أياما منكم o'zinglardan bo'lgan bo'ydoqlarni ersiz ayollarni ayoli yo'q erkaklarni nikohlab qo'yinglar va ankihu والصالحين من عبادكم عبادكم bandanglardan ya'ni qulinglardan va imaikum cho'ringlardan ham solihlarini nikohlab qo'yinglar deyapti Alloh taolo. Alloh bandang ya'ni qulinglar va cho'ringlardan solihlarini nikohlab qo'yinglar deyishligini Alloh aytayapti. Bu hadisi sharif, demak, bu Abdullah Zufar keltirayotgan ma'noda mas ya'ni bu joyda o'ziga nisbat berishlikni man qiladi hadis. Meni qulim bu. Meni cho'rim deyishligi karohat. Ulamolar bu yerda ixtilof qilishgan. Ba'zi ulamolar karohati tanzihiyya deyishgan. Aytsa bo'laveradi, faqat qulim, cho'rim deganda o'ziga ibodat qiladigan ma'noda emas, xizmatchi ma'nosida. Keyin g'ulomim, joriyam degan gaplar keyin istilohga kirgan. Hadisni ham to'g'ri tushunmaydi. Hadis mutlaq emas. Oyati karimada banda, ya'ni qulinglar, cho'ringlar deb Alloh zikr qilyapti. Bu joizligiga dalolat qiladi. Boshqa bir hadis ham bor. Nabi sallallohu alayhi vasallam u hadisda qulinglar nima yesa, sizlar o'shani yenglar, nima kiysa, o'z kiysangiz qulingizga ham buni kiydiring degan gaplarni gapirganlar. Qulingni olib kelgin deganlar. Bu hadis umuman boshqa ma'noda. Endi bu hadisdan nimani chiqaryapti bu? Bu hadisdan Abdullah Zufar kinoya lafzi odamlar tushunishi mumkin bo'lgan gapni gapirmaslik kerak. Mana ashror deyapti. Ro'mol diniy kiyim emas deb keyinchalik xatosi ochilib qolsa deyapti. Men lattani aytganman deb turib olyapti deydi. Aslida men kimga aytganligim ma'lum u. Kimga aytganligim muhim aslida. Men musulmonlarga ro'mol diniy kiyim emas, ro'molsiz yuravering degan gapni gapirmaganman. Ro'mol diniy kiyim, jamoat joyida ro'mol o'rash mumkin emas degan odamlarga aytayapman men. Yo'q, ro'mol diniy kiyim emas. Diniy kiyim degan tushuncha islomda yo'q. Soqol ham diniy unsur emas. Soqoli bo'lsa musulmon, soqoli bo'lmasa musulmon emas degan gap yo'q. Soqol shariatning ko'rsatmasi bo'yicha sunnat amallardan. Ba'zilar vojib dedi, ba'zilar sunnat dedi, ixtilofli masala. Soqolni qo'yilishligi, bir qabza bo'lishligi, uzun bo'lishligi, kalta bo'lishligi ixtilofli masala. Bu masalalar jamoat joylarida soqol bilan yurishlikni tarafini olib, musulmonlar tarafida turib gapiryapman bu gapni. Abdullah Zufar xuddi Hazrat Ali'ni sen kofir bo'lding deb o'ldirishlikka fatvo bergan odamlarning ishini qilyapti menga. Men o'zimni Ali radhiyallohu anhu ga teng ko'rmayman, ya'ni u darajada biz o'zimizni pok sanamaymiz. Unaqa oliy maqomdagi odam emasmiz, lekin dalil o'laroq dalilning istishhodini bilmaydi. Inil hukmu illa lillahni nimaga ishlatish kerak edi? Havorijlar Hazrat Ali'ni kofir deyishga ishlatdi.
bu gapimni chiqarib olib turib bir hadisni keltirib, hadisning asl ma'nosi mutlaqo boshqa, faqat abdi deb izofa qilish joiz emas. U ham karohat tanzihiya yuzasidan izofa o'ziga meni qulim bu deyish biroz karohatli ish. Lekin bandang, quling, cho'ring deyishligi banda emas, cho'ring deyishligi bor. Rob deyishligi Qur'oni Karimda Yusuf alayhissalotu vasallamni tillaridan keladi. Innahu robbi ahsana masvay. Bu mening Robbim. Menga go'zal joy berdi deb Misr azizini aytibdi Yusuf alayhissalom. Bu narsalarni ilmiy, ya'ni kengligi, ufqiy doirasi keng emasligidan ham ya'ni kelib chiqadi. Ya'ni xavorijlarning xavorij bo'lishligiga turtki bo'lgan narsalardan biri ham shu bo'lgan. Tor, doira tor, juda tor. Nima haqida gapiryapti, kim haqida gapiryapti, uni mulohazasi yo'q. Nima bo'lsa ham, qanaqa sharoit bo'lsa ham musulmonlarga qarshi o'zining pozitsiyasini mustahkamlash uchun dalillardan suiiste'mol qilib foydalanaveradi. Eshitamiz. Deyapti. Masalan, boshingga har qanday narsani o'rib olsang ham hijobmi deyapti. Oy, nokas, aslida qarang-da. Odamlar ro'mol deganda nimani tushunadi? Hijobni tushunadi-ku axir, to'g'rimi? Odamlar ommatan tushunadigan islohni gapirib qo'yib, o'chakishib, o'ynashib din bilan. A keyin kelib olib men uni istamagandim deb turish. Xuddi kimdir odam xotinini taloq qilib turib, ha, taloq bo'ldi xotining desa, yo'q men uydan chiq degan gapni istadim desa, to'g'rimi shu gap? Tasbih, tashbihlarni, qiyoslarni qarang-da, shuning uchun ulamolar usullarni alohida ahli sunna val jamoaning usullarini o'rganishlik zarurati shuning uchun kerak. Ya'ni al-qiyas ma'al-fariq degan qoida bor, ya'ni bir-biriga o'xshamagan narsalarni qiyos qilish. Bir-biriga o'xshamagan narsalarni qiyos qilishlik joiz emas. Ulamolar o'rtasida bunga o'xshagan narsalarda kelishuv masalan bor. Masalan Imom Shofiy aytadilar-ki, olma bilan bug'doy qiyos qilinadigan narsa deydilar. Biz Hanafilar aytadiki, yo, al-qiyas ma'al-fariq bu deydi. Olma boshqa narsa, bug'doy boshqa narsa. Bitta jihati o'xshaydi xolos, tortib olinadigan narsaliga o'xshaydi xolos. Ribaviy mollarga olma kirmaydi deydi bizni ulamolar. Qiyos ma'al-fariqni men bitta misolni keltiryapman. Endi bu keltirayotgan qiyosni qarang. Men kimga nisbatan aytganligim aniq. Kimga aytyapman u gapni? U aniq u. Va o'sha kimga nisbatan aytgan gapimni bir qismini bo'lib olib, din bilan o'ynashib gapiryapti deyapti. Men din bilan o'ynashib gapirmayapmanki. Qani din bilan o'ynashib u gapirganim men. O'zimdan o'zim chiqib olib turib, bularga o'xshab masxaravozlik qilayotganim yo'q. Men sahnaga chiqib olib, din ro'mol diningki emas deb o'zimdan o'zim ibtidoiy, ya'ni yangi jumla tuzmayapman men. Menga bergan savolga javob beryapman. Yo'q, ro'mol diniy kiyim emas, yana aytaman. Ro'molni har qanday jamoat joyida musulmonlarimiz o'rab yurishga haqlari bor. Bu gapni gapiryapman. Bu tarzda aytilgan gap. O'ynashib gapirilayotgan gap emas bu. Endi bu gapni xotinini taloq qilsa deyapti. Xotinini taloq qilsa, hazillashuvdim desa, taloq tushmaydimi? Tushadi-ku, sen nima bilan o'ynashyapsan degan misol keltiryapti. Xotinni taloq qilish masalasi bilan ro'mol diniy kiyim emas deyishlik masalasi qiyos ma'al fariq mutlaqo bir-biriga o'xshamaydi. Na sifatida o'xshamaydi, na tashbihida o'xshamaydi, hech narsasida o'xshamaydi. Endi qarang, istilohlarda nimani tushunadi? Istilohni bilish kerak demoqchi. Bu joyda istilohni bilishlikka dalil qilyapti. Lekin Shomdan menga telefon qilgan bir bola bor edi, xabaringlar bor, uni men hali topa olganim yo'q, eshitib ko'rsanglar kerak. Shomdan 14 yoshli bola bizga telefon qilgan. Telefonda gaplashganimizda unga aytdikki, jihodni ta'rifini bilasanmi, o'zi istilohini bilasanmi desak, yo'q, topa olmadi oxiri. Buni to'satdan biz telefon qilib, jihodni istilohini bilasanmi, bilmaysanmi, ha deb kulganimiz yo'q. U bola 14 yoshli bola. Suriyada yurgan, IShIDni ichida yurgan yoki jabhaga qo'shilgan, bir qancha qo'liga qurol ko'targan yosh-yosh bolalar
Iroqda yurgan, Raqqada yurganlar yaqinda O'zbekistonga boramiz. Hammayni kallayni olamiz. O'zbekistonni ariqlarida qon oqizamiz degan bolalar. O'zbekistonda musulmonlarning kallasini olishlik bilan tahdid qilgan va biz jihod qilyapmiz. Bu jihodimizni ilmiy asosimiz bor degan odamlarga aytyapmiz. Qanaqa jihod qilyapsan sen? Sen kim bilan urushyapsan? Sen o'zi kimsan? Shariatni naqadar bilasan? Nimaga bu yoqdagi odamlarni murtad deb e'lon qilyapsan? Qaysi asosga ko'ra degan ma'noda gapiryapmiz unga. To'satdan biz ko'chada odamni topib olib gaplashayotganimiz yo'q. Bizni atrofimizdagi bolalarni sanlar tog'ut saroy mullatsan, boshqa narsasan deb haqorat qilayotganida u banga chiqqan ular. Uni istilohni o'zini yodlab olgan, istilohni ham xato gapirdi deyapdi. Bazl al-aqsal juhdi linalil murodni bazl al-juhdil aqso deyapdi deyapdi. Garangmi? Bu nima? U tushunmayapman uni. To'g'ri, bazlul aqsal juhdi deganman. Buni ma'nosini mavsu sifat qilib ma'no aytsa bo'laveradi. Buni mavsu sifat qilsak, aqsal juhdni mavsu sifat qilsak bo'laveradi, alif lam kiritsak. Bu yerda juda katta xato yo'q. Izofa, balohanador izofa ham bo'laveradi, mavsu sifat ham bo'laveradi buni. Buni muammosi yo'q. Lekin muammo istilohni bilmasa ham u to'g'ri aytyapti-yu maqsadini demoqchi. İstilohni aytmasa ham. Xo'p, bu joyda romanni istilohini bilmasa nima bo'lar ekan unda? Bu joyda istiloh kerak bo'lib qoldi. Abdulloh Zufar rahimahullohga. İstiloh kerak bo'lib qoldi. U joyda istiloh kerak emas edi. Maqsad bo'lsa bo'ldi edi. Bu joyda endi bizning maqsadimiz muhim emas ekan, istiloh muhim ekan. E'tibor beryapsizmi? U tomonda qorani oq degan, bu tomonda oqni qora deyapdi. Shuning uchun birodarlar dalil keltirayotgan odamlarning mana shu jihatlariga e'tibor qaratishimiz kerak. O'zini maslagini, manhajini to'g'rilash uchun. Endi qarang-da bu joyda. Agar men ro'molni odamlar hijob deb tushunsa, tushunaversin. Ro'molni diniy kiyim deb tushunsa, tushunaversin. Ilmiy asosini aytib, diniy kiyim degan tushuncha islomda yo'q. Ruhoniylarda bor, boshqa din vakillarida. Nasroniylarda bor diniy kiyim, yahudiylarda bor diniy kiyim. Islom ummatiga o'zini nisbat bergan shiyalarda bor diniy kiyim. Ahli sunna val jamoa ulamolari bil ittifoq aytadiki, islomda diniy kiyim yo'q. Diniy unsur kiyim yo'q, ya'ni diniy kiyim deb ataladigan kiyim yo'q. Avratni berkitsa, boshqa dinning simvolini ko'rsatmasa bo'ldi. Har qanday kiyim halol bo'laveradi. Erkaklarga shoyi makruh tahrimiy, hanafiylarga ko'ra. Boshqa ulamolar harom deydi. Erkaklar shoyi kirma kiymasa bo'ldi, tilla taqmasa bo'ldi, kiyim kiyaveradi. Diniy kiyinmasligi aniq buni. Buni tushuntirsak, bu gapimizdan mutlaqo musulmonlarga qarshi aytyapti, dinga qarshi gapiryapti degan narsani shakllantirib tarqatishyapti. Endi agar shunaqa istiloh bo'lsa, kimni o'ylayapsan sen deylar? Bunaqa, ya'ni Abdulloh Zufar qo'ygan mezon bo'yicha shunaqa tushiladigan bo'lsa, Abdulloh Zufarning xotini taloq bo'ldi hozir. Ya'ni meni mezonimda emas, Abdulloh Zufarning mezoniga ko'ra Abdulloh Zufarning xotini taloq bo'ldi. Buni eshitib ko'rasizlar, hozir buni isbotlaymiz. Xotining taloq tamom masalan deyiladi. Taloq qildim xotinimni desa-da, taloq qildim xotinimni deyapti. Desa-da degan kalimasini olib tashlasak nima bo'ladi? Taloq qildim xotinimni deyapti Abdulloh Zufar. Desa-da degan kalimasini kesib olib tashlab turib, o'shani 3 marta qaytarlasak. Taloq qildim xotinimni, taloq qildim xotinimni deb 3 marta qaytarib qayta gapirdirgan qilib qo'yib yuborsak nima bo'ladi? Bu sadaqa joriya. Nima bo'ladi unda? Abdulloh Zufarning mezoniga ko'ra xotini taloq bo'ladi. Va xotinini taloq qilib qo'yib, zino qilib yurgan bo'lib qoladi. Men uydan chiq degan gapni qildim. Ha, taloq degan chunki ket degani-ku desa. Kallingni yeganmisan deyiladi-da, sen bu istiloh omma tomonidan nimaga ishlatilgan bilasanmi sen? Xo'p.
Ha, jihad istilohi ham ommatan olganda nimaga ishlatiladi? Faqat urushga emas, urushga tegishli bo'lganda jihad deb ishlatiladi. Ko'ryapsizlarmi? Bitta gapini o'zida o'zini o'zi takror takror rad qilyapti. Va man ro'molni diying kiyinmas desam, xalq ro'molni hijob deb tushunarmish. Hijob deb tushunsa mandaymish ayb. O'sha tushunchasi noto'g'ri uni. Hijob ro'mol emas. Hijob satr degani. Ro'mol boshni o'raydigan narsa xolos. Şu ne de bu gap mesela? Rumal dini kimmez deyip de kimse rumal degen de aynen rumal degen gap yok ki deyip. Aslında karen ki şun değil mi bu nakas gerat diye bu rumal degen gap Kur'an'da bu aslında. Vel yadribne bi humurihinne ala cuyubihinne degen. Bana bu cahide uşa yine uşa halet. Yani uzunin nafsını kollab kuvvetleşlik uçun ayetke tuhmet kılıyipti. Aslında rumal degen narsa Kur'an'da bağır diyipti. Qur'ondagi xumur kalimasi ro'mol emas u. Falyadribna bixumurihinna ala juyubihin ro'mol emas u. Bosh kiyimi u. Ya'ni boshni o'rab turadigan mato. Va u boshni o'rashlik bilan kifoya qilmaydi u. Ya'ni ko'kraklariga ham tashabbuslar degan ma'nosi bor. Xumur kalimasi arab tilida o'rab oluvchi degani. Shuning uchun arablarda mast qiluvchi ichimliklarni ham xamir deyiladi. Innamal xomru val maysiru val ansobu val azlamu rijsun min amali shayton oyatidagi xomir kalimasi aqlni o'rab olganligi uchun xomir deyilgan. Ro'mol emas u. O'rab oluvchi degani. Ro'mol bu matoh bu. Material bu. Endi bu Qur'oni Karimdagi xumur kalimasini ro'mol deb xoslayapti. Ro'mol emas u, material u. Boshni o'rab turuvchi. Ma yug'otta bihir ras deydi ta'rifida. Tafsirda ham shunday ekan. Boshni o'rab turuvchi. Faqat boshni o'zini emas. Uni ozgina yoysa, ko'kragini ham to'sadi. Shuni xumur deydi. Endi buni qo'rqmasdan Qur'onda ro'mol kelgan deyapti. Atrofidagilar hammasi manqurtu. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni sehrgar desa, barakalloh deb qarsak chalib, bizni domlamiz zo'rda Rasulullohni sehrgar deb tashadi deb yurgan odamlar atrofidagilar. Bu sadaqa joriyasi ham shu, atrofidagi u jummi pumbilari ham shu, bir xil odamlar bular. Endi xumur kalimasini ro'mol mana Qur'onda kelgan desa eshitib turaveradi. Ana Abdulloh Zufarimiz zo'rda xumurni ro'mol ekanligini isbotlab berdi deb turaveradi. Bechoralarning ahvoli. Rumolini ko'ksiga yopsin degan. Aynan rumol degan kalima Qur'onda kelgan. Ha, har qanday narsa yopsa bo'ldi-ku deyapti. Qani qayerda kelgan rumol degan narsa? Xumur kalimasi kelgan. Xumur rumol emas. Biz rumol deyishimizdan mumkin, xumur rumolga ham ishlatilishi mumkin, lekin aynan rumol emas. Xumur o'rab turuvchi degani. O'rab oluvchi degani. Xamir, xumur bir xil narsadan olingan. Lug'ati bir xil. O'rab turuvchi narsa. Asli ro'mol emas uni, asli o'rovchi. Undan ikkinchi ma'no qasd qilinsa, boshni o'rab turadigan materialga aytiladi. Xo'p, hasla mayli shunday ham deylik, lekin sen ro'mol dini kiyinmas deganingdan odamlar nimani tushunadi? Xususan o'sha seni bu gapingga ana deb turgan tog'otlar nimani tushunadi? Tuyaga aytishgan ekanda bo'yining nimaga qiyshiq desa o'zi qayerim to'g'ri degan. Bo'yni tuyani bo'yni qiyshiq ligini gapirsa qayerim to'g'ri o'zi hamma joyi qiyshiqdi. Bu Abdulloh Zufarlar ham shu tuya. Bir kishi bir odamlarga tarixdan misol aytyapti ekan. Musa alayhi salatu vassalom Allohga duo qildi. Ey Alloh, menga bir qiz farzand bersang seni yo'lingga qurbonlik qilaman debdi. Alloh taolo Musa alayhi salatu vassalomga qiz farzand beribdi. Vaqti kelganda qiz farzandni yotqizib endi so'yaman desa, Azroil alayhi salatu vassalom bir echkini olib kelib, u qizni o'rniga mana buni so'ying debdi. Bu gapni gapirib tursa, eshitib turgan odamlar ichida bittasi turib aytibdiki, Abdulloh Zufar, bu gapingni qaysi joyini to'g'rilashim kerak?
Musa emas, İbrahim aleyhissalatu vesselam. Kız emas, o'g'il. Oysha emas, İsmoil. Qurbonlikka olib kelgan narsa echki emas, qo'y. Kelgan farishta Azroil emas, Jabroil degan ekanda. Hamma tomoni dabdala. Ya'ni al bina alal fasid, fasid degan qoida bor. Fosit narsani ustiga binoni qo'ysangiz, osmon qadar ko'tarsangiz ham qiyshiq bo'ladi. Chunki fundament qiyshiq. Fundamentni qiyshiq qurib olganingizdan keyin bu yog'i ketaveradi qiyshiq bo'lib. Mana aytayotgan gapni aynan kimga aytayotganligimni ochiq oydin aytyapman men. Ochiq oydin. Ro'molni odamlar qanday tushunishliklarini sizlar ta'minlayapsizlar. Sadaqa-i joriya, uni tahoratni bilmaydigan bemustahab Ahmad Firdavsiy dadasidan sadaqa-i joriya bo'lib qolgan bola. Bular ta'minlayapti meni gapimni 3 marta, 4 marta qayta kesib, montaj qilib odamlarga shunaqa tushunchani tarqatishyapti. U tushunchani tarqatayotgan sizlar aybdor bo'lmaysizda. Men to'g'ri gapni gapirib, menma aybdor bo'laman. Nima uchun bu misolni keltiryapman, birodarlar? O'shani gapini eshitib yurganlar, bu gaplar bilan ularning asl basharasini ko'rish uchun keltiryapman. Dalillar mutlaqo o'zining jig'ildoniga qaratilgan. Samimiy xolis emas. Xolis samimiy buni o'rganishlik uchun emas. La yaqulanna ahadukum abdi va amati hadisi mutlaqo boshqa ma'noda. Qur'oni Karimda ya'ni ibadikum va imaikum turibdi. Hadis bilan oyatning o'rtasini qanday jamlaymiz desa, o'ziga nisbat berishlik xato xolos, boshqa paytda boshqaning quli, cho'risi desa joiz u. Buni bilmaydi. Abdulloh Zufarlar buni bilmaydi. Buni qidirib topib, meni gapimni noto'g'ri narsaga talqin qilganligi uchun dalil keltiryapti. Demak, buni dalili nimadan iborat? Manfaati nimadan iborat? O'zini jig'ildonini oqlash uchun, o'zining xiyonatini oqlash uchun kerak xolos bu dalillar. Xuddi Ali radhiyallohu anhu ni qatl qilishlikka qilich ko'tarib kelgan Abdurrahmon ibn Muljamga ham oyat o'zini oqlash uchun kerak edi xolos. Orqasida bir xotinni mahri uchun Alini o'ldiraman degan va'dasi bor edi, uni berkitgan edi u. Lekin o'ldirayotganda oyat o'qib o'ldirdi. Bular ham bizni obro'yimizga, masalan mana obro'yim, obro' talab, obro' himoyadagi odam emasman men. Bu menga bo'layotgan ish to'g'risidagi gap emas bu. Lekin bu ishni qilayotganlar, mana shu ishga qo'l urayotganlar insonni joniga qasd qilayotgan odamlar bular. Shu sadaqa-i joriya. Meni O'zbekiston prezidentini kofir degan qilib gaplarimni kesib montaj qilib tarqatdi. Qo'rqmayapti, Allohdan xijolat qilmayapti, bandadan uyalmayapti. Bularda o'sha iymoniy qo'rquv ham yo'q. O'zini sadaqa-i joriya deb nomlab olgan. Abdulloh Zufar o'zini zamonasining mujtahidi deb nomlab olgan. Har qanday oyat hadisni olib kelib, xohlasa Rasulullohni sehrgar deydi. Xohlasa musulmonlarni yo'ldan adashgan tog'ut deyuradi. Mana dalillarning oqibatini ko'ryapsizlar. Hijobni tushunadi o'shalar, ya'ni hijob axir dini kiyimmi? Yoki soqol dini kiyimmas deyapti, dini unsur emas deyapti. Hijob dini kiyimmas birodarlar. Yana qaytib aytaman. Men ro'molni dini kiyimmas dedim-ku, hijob ham dini kiyimmas. Dini kiyim degan tushuncha islomda yo'q. Hijob musulmon insonning kiyinish normasi. Alloh buyurgan farziyati. Falon joy, falon joyini berkitib kiyinasan deyapti. U hijobning turi, ya'ni qaysi materialda kirish urfga tashalgan. Urfiy odat bu. Namanganni ayollari boshqacha, Andijonni ayollari boshqacha, Toshkentni ayollari boshqacha, Misrni ayollari boshqacha, Yamanni ayollari boshqacha, Saudiyani ayollari boshqacha material o'raydi. Hijob diniy kiyim emas. Buni tushunadigan saviya yo'q Abdulloh Zufarda va mana shu turish bilan u maqsadi bizga dushmanlik. Bizni murtad, din xoyini,
haqiqatni berkitgan deyishlik uchun shunaqangi oyatlardan foydalanib, hadislardan, ma'nolardan foydalanib urinyapti. Lekin mana aqli raso insonlarga bu ko'rinib turibdi. Asoxon, ayni shu narsaga hadisda amr keldi-ku axir. U boshqa joydagi tuklardagi narsa emas-ku, diniy narsa bo'lmaydi nima edi u ya'ni? Agar diniy narsa bo'lsa, unda lelin ham dindor odam bo'lib qoladi. Soqol diniy narsa desak, bularning tor doirasi faqat bizga raddiya berishlikni o'ylaydi, xolos u. Abrorga raddiya berish uchun shu gaplarni o'ylab chiqyap chiqishimiz kerak deydi, xolos. Lekin atrofda boshqa toifalar bor. Dinsizlar bor. Ular ham islomga mana shu jumlamizdan hujum qiladigan bo'lsa, javobimiz ilmiy bo'lish kerak. Soqol diniy unsur emas. Hadis sharifda kelishligi soqolni qanday qo'yishlik. Atrof shakada yahudiy ham qo'yardi, nasroniy ham qo'yardi, mushrik ham qo'yardi. O'shalardan farqli o'laroq mo'ylovni qisqartiring, soqolni uzaytiring degan ma'noda hadis keldi. Bu vojibga dalolat qilmaydi deydi Imom Shofiyiy va ixtilofi bor buni. Men ixtilofini gapirganman. Ba'zilar vojibga dalolat qiladi deydi. Endi birodarlar, bu hadisning aytilish mavqifiga e'tibor yo'q bo'lardi. Xuddi men ro'mol va hijob va soqol to'g'risidagi gapni kimga aytganligimni e'tibori yo'q. Agar bu mezonni oladigan bo'lsak, "Voy Abdulloh Zufar bratishka, xotining taloq bo'ldi seni. Seni mezoning bo'yicha. Chunki sen xotinimni taloq qildim deding." desang degan kalimani olib tashaymiz. Chunki sen xuddi o'sha mezonda ishlatyapsan bizga ham. Men uni kimga aytganimni olib tashab, meni dinga, hijobga, ro'molga, soqolga qarshi odam tasvirlayapsan. Bu mezonga ko'ra sen xotining taloq bo'ldi. Ey meni gapimni eshitib turgan Abdulloh Zufarning xotini, yaqinlashtirma Zufarni o'zinga. Seni taloq qilib qo'ydi. O'zini mezoniga ko'ra shunaqa bo'ldi. Xuddi Mahmud Abdulmo'min Dorul kufur demokratiya kufur kim demokratiyadan foydalansa kufur kofir bo'ladi degandek ozgina o'tgandan keyin Ukrainaga borib Ukrainada kofirlardan yordam so'radi. Demokratik qonunlar asosida suddan chiqib ketishlikka urindi. Bularning mezoniga ko'ra o'zlari o'zlarini kofir deyapti bular. Shuning uchun birodarlar, mana shuni uchun ham biz birodarlar bugungi kundagi odamlarning din da'vatlari, aqida tushunchalarini farqiga borish uchun bularni farqini ajratib olishimiz kerak. Ya'ni u bunaqangi narsa bilan o'ynashib turkin, buni iroda qilmadim deyish nokaslik to'g'ri kelmaydi-da. Hozir qisqasi mavzuga daxlimiz shundakimi, tushuntirmoqchi bo'layotgan. Masalan qarang, qulim cho'rim degan narsa. Aslida ummatdan olganda undan masalan 100%ga 90% desa ham bo'laveradi. Bitta odam quliga qarab qulim desa, uni yaratgan qulligini nazarda tutmaydi hali ham qarang. Lekin hatto shunda ham ishtibohli bo'lganligi uchun, ya'ni Allohning quli bilan bu hozir o'zining quliligida go'yoki mushtarak bo'lib qolyapti-ku bu. Allohning quliga qarab o'zimni qulim deyish. Aslida to'g'ri, hech kim bunaqa maqsadda aytmaydi, Allohning quli emas, meni qulim degan maqsadda. Lekin baribir shubhali kalimami? Aytma shuni deyilyapti, mana qarang. Ammo nokaslikni qarang nima? 99% u botil chiqib turibdi-da, 1% bunday haq bor ekan uni kalimasining tagida. O'sha uchun gapirganim shu. Jumlani qarang. O'sha uchun gapirganim shu. Bechorani qarang, yosh bolada. Yosh bola, ya'ni qizishib ketyapti. Hali ichiga sig'mayapti. Topib oldi-da bir narsani mendan. 99% xato ekan meni gapim. 1% haqqa o'xshagan narsa bormish. Aslida 1% tushunar tushunmas tushunchasi bor. 99% tushunmagan men gapimni. Mutlaq boshqa narsaga aytilgan gap, mutlaq boshqa narsaga ma'nosini aytayotibdi. Fundament qiyshiq qiyshayib olib ketyapti u. Mercedesni minib olgan. Mercedesni minib olib, men deyapti, Samarqand ketyapman deb Namangan tarafga qarab ketyapti. Chotki ketyapmiz deyapti. Kondisionerlar yoni hamma narsa joyida, gazni bosib ketyapti. Oy, bu ketishda sen Samarqandga 5-6 yilda bora olmaysan sen. Manzil noto'g'ri. Mashinaning chiroyliligi ya'ni gazni zo'r bosib ketishliging u seni qutqarmaydi, noto'g'ri manzilga ketyapsan.
boshidan qaytadan eshit men gapimni. Bir narsani raddiyasini bermoqchi bo'lsang, Abdulloh Zufar, oldin xotiningni nikohlab olgin, ikkita guvohni olib kelib aytgan gapingga tavba qil, keyin bu narsalarga keyin kirish, boshidan eshit ya'ni. Agar boshidan eshitishim shart emas, ma'no shunga dalolat qiladi desang, unda xotining taloq bo'lganligi aniq. Chunki desang degan kalima men e'tibor olmayman uni. 99% unda san taloq qilganing turibdi-ku mana deb turaman mana. Biroz men o'xshatish uchun aytayapman birodarlar, bu narsani eshitib turgan yoshlarimiz, ilmsiz odamlar, men yana qaytib aytaman. Abdulloh Zufarning gapini eshitib unga ergashayotganlar 100% ilmsiz odamlar. İlim yok, şəriətdə bilməyidi. Xavariciliknin sifatları da 50-ki yaqın sifat sanalgan, ən oldunda, safda al-cahlu fi din, dində cəhaləti var bulardı. Hadisində natura etiyyəbdi. O, iştibah ginəməz o. Özüqə nisbət verişlikkə aytməsin, anu o, kulgə həm azar boladı manası var, ucayda. Kulgə həm azar boladı. Degan ma'nosi ham bor. Lekin Qur'oni Karim aytib turibdi. Va solihina min ibadikum va imaikum. Alloh aytib turishligi joiz, banda aytishligi nojoiz bo'lib qoladi unda. Unaqa emas. Demak, uni o'zini asosi bor. Bu bunga misol bo'lmaydi. 99% botildi. Endi chiqib turib 1% rad qilganmiş u. Mayda qarangki, go'yoki 90%, 99% haq ma'no tushunib turildi o'zi. Qulim desa bitta odam qul qulinga borib turib hojasi. Aslida haqiqiy u shunchaki dunyoviy qullikni nazarda tutyapti u. Hali Allohning qulligini nazarda tutgani u aniq bu narsa. Lekin shuni ham nojoiz deyaptilar men hay hattoki. Demak, buning hadislar aytib dars o'tyapman degan gapini hammasida muammo bor. Mana hozir hadisni mutlaqo noto'g'ri tafsir qilyapti. Hadisni tafsir qilar ekan o'zini jig'ildonini oqlash uchun qilayotgan jinoyatini mustahkamlash uchun bu hadisni menga qarshi ishlatyapti. Bu hadis mutlaqo bu aytayotgan ma'noda emas. Uni atrofida dars eshityapman deb vaqtingizni, umringizni zoya qilyapsizlar. Sizlarni aldayapti bu. O'zining shaxsiy jig'ildoni shaxsiy manfaati uchun hadislardan foydalanyapti. Hadisning ma'nosi bu aytayotgan ma'noda emas. Abdim, qulim, cho'rim deyishligi fiqhiy ma'noda karohat to'g'ri, lekin boshqaga nisbat bersa bo'laveradi degan narsa u. Buni yana boshqa gaplari bor edi. Xo'p. O'sha qulim, cho'rim deyishlik ishtibohli ekan, to'g'rimi? Ishtibohli. Qulim, cho'rim deyishlik. Ro'mol diniy kiyim emas deyishlik ishtibohli ekan, 99% ishtibohli ekan, 1% haqiqati bor ekan. Buni aytish joiz emas, men nokas ekanman shunga. Unda bu Nabiy sallallohu alayhi va sallamning da'vatlarini sehr deb atadi. Sehr deganda ummat nimani tushunadi? Abdulloh Zufar va uni atrofidagi odamlar, insof bilan fikringizni bir joyga jamlab, diningizni kimdan olayotganingizni e'tiborini ko'rib, bu gapga javob bering. Agar ro'mol diniy kiyim emas deganda xalq hijobni tushunadi, bu xato bo'lib ketadi degan gapi to'g'ri bo'lsa, unda Rasulullohning gaplari sehr deganda xalq nimani tushunadi? Bu nima deyapti? Sihr deyapti Rasulullohning gaplarini. Va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning gaplarini sihr deganligini fosh qilib, bu jinoyat bu. Bu kufr gaplardan tavba qilgin desak, men Rasulullohni ko'zlari qizarib, tomirlari bo'rtib, da'vat qilardilar degan gapim sahih rivoyatda kelgan deb boshqa tomonga xamiliyonlik qilyapti, rangini o'zgartiryapti, atrofidagi odamlarni fikrini bunga chalg'itayapti. O hadis har doim shunaqa da'vat qilarmidilar? Imom Muslimda kelgan payg'ambar alayhi salatu vasallamni o'shnaqangi qattiq ba'zi gapirgan gaplari har doimmidi? Yo'q. Buni oqlash uchun bu tushlarga sig'inyapti endi. Bir odam bunga yozganimish. Bu
haqni aytganligini u odam tushida ko'rgan emish, rasulullohni ko'rgan emish, bu aytkisi yo'q, aytibdi keyin. Haliga tushidan hukm oladigan, o'ziga tasavvuf sofiylik sifatini beradigan ahli botillar bo'lardi. Abdulloh Zufar tushdan o'ziga istishhod topdi. To'g'ri, bu hukmmas degan gaplari asli maqsadi emas. Maqsadi odamlarni tushda ham meni oqlayapti payg'ambar alayhisalom deyish. Buni ham bir eshitib qo'yaylik. Tomirlari qizarib chiqib, yuzlari qizarib, ko'zlari kattarib mana shunday da'vat qilyaptilar deydi. Tushimni ichida Abdulloh Zufar to'g'ri aytgan ekan dedim deydi. Uyg'onsam tushim ekan deydi. Shuni yozib olib iltimos qildi. Shu narsani internetga chiqaring. Menga o'xshab qancha shubhalanib yurgan odamlar bor deydi. Bir odam tush ko'ribdi. Tushida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'ribdi. Va o'sha qizarib, ya'ni tomirlari ko'tarilib da'vat qilayotganlarini ko'ribdi. Men bu hadisni inkor qilmayman buni. Bu bor hadis, sahih hadis to'g'ri, lekin har doimiy hadis emas bu. Kana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam emas bu. Ahyonan bor bu gaplar. Shunaqa vaziyatlar bor, masalan, u hadis qatta kelgan. Usama ibn Zayd radhiyallohu anhu bir qabilada bir ayol o'g'irlik qiladi. O'g'irlik qilib qo'li kesishlikka hukm bo'ladi. Shunda u juda obro'li, e'tiborli ayol edi. Odamlar Usamaga kelib aytishgan. Usamaning laqabi Xib ibn Xib. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning eng yaxshi ko'rgan sahobalarining o'g'li va eng yaxshi ko'rgan sahobalardan bu kishi. Usamaga o'rtakashlikka iltimos qilishadi. Sen kir, Rasululloh seni yaxshi ko'radilar. Bir og'iz iltimos qilgin. Shu ayol, bu obro'li ayol bilmay qopti, o'g'irlik qilib qo'yibdi. Shuni qo'lini kesmaylik degan. Shunda hazrati Usama kirganlar payg'ambar alayhi salomning oldilariga. Ya Allohning rasuli, bu ayol shunaqa ekan. Obro'li, e'tiborli ayol, qo'lini kesmaylik deganda payg'ambar alayhissalotu vassalom shunaqa g'azab qilganlar, odamlarni to'plab, o'sha tomirlari bo'rtib, o'zlari qizarib, jahl bilan da'vat qilganlar. "Ey" deganlar. "Sizlardan oldingi ummat obro'li odamlar o'g'irlik qilsa kechirishib, yo'l topishib, ojiz odamlar jinoyat qilsa unga xatni joriy qilishgan edi. Mana shu sababdan ularga balo keldi. Allohga qasamki, Allohga qasamki, vallazi nafsi biyadihi, jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, qizim Fatima o'g'irlik qilsa qo'lini kesaman" dedilar. Mana bu tariqada, mana bu vaziyatda bu gapni gapirdilar. Bu gaplarini sehrga nima aloqasi bor? Abdulloh Zufar ro'mol diniy kiyim emas degan gap odamlarga noto'g'ri tushuncha berib qo'yar ekan. Seni tushunchang bu ishi. Asli noto'g'ri tushuncha emas bu. Buni men kimga aytayotganimni hozir ham aytyapman, bundan keyin ham aytaman. Jonim, nafsim, jonim tanamda bo'lar ekan, qaytmayman bu gapimdan. Hijob diniy kiyim emas, ro'mol diniy kiyim emas, yana qaytib aytaman. Bu islomning kiyim borasida chegarasini belgilagan kiyim u. Xohlagan kiyim bilan inson satr avrat bilan yursa bo'ldi. Muruvvatga, odobga ko'ra erkaklar kindigi avratmas, tizzasi avrat. Shutti bikiti yursa bo'ldi, bu chegarasi bu. Mana shu bizga avrat ekan deb shuni bikitib yurishligi muruvvatga kirmaydi. To'liq kiyinamiz biz. Qancha bo'l bo'lsa, qancha chiroy, ya'ni ustimizni bikitib turadigan kiyim bo'lsa, shuncha go'zal ko'rinamiz. Diniy kiyim emas bu. Islomda diniy kiyim degan kategoriya yo'q. Yana qaytib aytaman. Endi shuni aytyapsan sen, Abdulloh Zufar. Yana qaytib aytib qo'ya, xotining talo bo'ldi shu mezon bo'yicha. O'zing aytgan bo'yicha-da, ya'ni. Endi sen Rasulullohning gaplarini sehr deding. Rasulullohning gaplarini sehr degan gapinga tavba qilmay, boshqa jihatlarga odamlarni fikrini burishlikdan nima maqsading bor? Nimani ko'zlayapsan? Nimaga qochyapsan? Nimaga aldayapsan odamlarni? U hadis xossatan bir voqeaga aytilgan hadis. Sen xossatan voqeaga aytilgan hadisni misol qilib odamlarning fikrini chalg'itayapsan. Sen sehr degan gapinga javob ber. Xalq nima deb tushunadi? Rasulullohning gaplarini sehr deding. Uni nima deb tushunamiz biz?
Nima deb tushunishimiz kerak uni? Mezon bormi sanda? Yo'q. Mana xavorijlarda mezon bo'lmaydi. Ular aytayapmiz, o'zlarining nafslariga yoqqan mavzu uchun har doim dalilni o'zlariga burishadi. Bu burganlardan bittasi. Men aytdim, buni xoslab chiqarsa shundan ham fitna oladi ba'zida. O'zingni maqtayapsan, o'zingni oqlayapsan, tush bilan haq botil isbot bo'lmaydi deb. To'g'ri, tush bilan haq botil isbot bo'lmaydi. Biz buni hadisdan gapirganmiz. A tush shunga shunchaki bir xushxabar bo'lyapti, xolos. Biz buni hadisdan gapirganmiz degani Rasulullohning gaplari sehr degan gapni hadisdan gapirganmiz deb quvvatlayapti. Rasulullohning gaplari sehr emas, yana qaytib aytamiz. Kufr bu gap. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning bunday shiddat bilan gapirishlari nodir hodisa u. Chunki Alloh subhanahu va taolo payg'ambar alayhi salatu vasallamni shiddat bilan gapirishliklarini har doim qo'llab-quvvatlamaydi. Qur'oni Karimda aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa law kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik." Agar qalbi qattiq odam bo'lganingizda edi, atrofingizdagi odamlar ketib yorardi hammasi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam muloyimlik masalasida ham zarbul masaladilar. Masjidi Nabaviyga bir odam kirib, arobiy, hojati qistab peshov qildi. Masjidga, namoz o'qiydigan masjidga peshov qildi. Sahobalar turib urmoqchi bo'lganlarda payg'ambar alayhi vasallam tegmalaring dedilar. To'la bo'shamasin dedilar. Hojatini qilib bo'lgandan keyin aytdilarki, bu joy masjid, Allohga ibodat qilinadigan joy. Bu joyda ibodat qilinadi, najosat qilinmaydi dedilar. Va suv olib kelib ustiga suv quyib yubordilar, tozalandi joy. U joyda unaqa, ya'ni tomirlari katta bo'lib, qizarib da'vat qilmadilar. Muloyimlik qildilar. Buni tushunyapsizlarmi? Xos bitta narsani olib kelib, xatosini tan olmaslik uchun ayni mana mavzuni ustida turibmiz biz. Oldini ham kesib tashaganimiz yo'q, keyinini ham kesib tashaganimiz yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning gaplarini sehr deding, Abdulloh Zufar. Bunga javob ber. Bu gap qatta bor. Innahu sihru yu'sar. Qatta bor. Bu gapni kim aytdi? As ibn Voyl aytdi. Mushriklarni eng zodagonlardan bittasi aytdi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning gaplarini bu ta'sir qiluvchi sehr dedi. Os tarixda aytgan edi. Tarix mobaynida Abdulloh Zufar aytdi ikkinchi bo'lib. Rasulullohning gaplarini sehr deb. Bu gapga javob ber. U boshqa hadislarni qo'y. U boshqa hadislarga biz uni nimaga aytilgani, ma'nosi nima, uni biz bilan xohlagan joyda gaplash. Biz hadis inkor qilayotganimiz yo'q. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning gaplarini sehr deb va tomirlari bo'rtib qizarib da'vat qilardilar degan jumla kana ma'nosini beradi. Har doim shunaqa da'vat qilardilar degan ma'no beradi odamlarga. Bu noto'g'ri bu. Rasulullohni bunaqa xunuk tasvir qilmagin deganmiz. Bu gapimiz hozir ham aytamiz. Payg'ambar alayhi salatu vasallam yuzlari jannat bashorati berganda yorqin yuz bo'lardi. Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu aytardilarki, Payg'ambar alayhi salatu vasallamni 14 kunlik oy chiqqan kechasi oyga tikilib Rasulullohga tikildim. Payg'ambar alayhi salatu vasallam oydan go'zal edilar degan. Rasulullohni bunaqa doimiy tomirlari bo'rtib qizarib turgan odam qilib ta'riflash Imom Muslimda kelgan rivoyatni quvvatlamaydi. U rivoyatni xos voqiyasi bor. U voqiyaga tegishli u. Nima uchun bunday tafsilotga to'xtalyapmiz? Birodarlar, menimcha bo'ladi. Bunga kirib o'tirmaymiz. Men aqida faniga muqaddimada tajriba, praktika o'laroq bu mavzuni keltirdim. Uzog'i kerak emas. Boshqa narsalarni ham o'tirib astoydil ta'rif qilaman desak, chiqiyotibdi hamma narsa. Chiqiyotibdi. Birorta gapida ilmiy asosini, fundamentini to'la to'kis yoritmagan. Mo'jiza haqida gapiribdi, mutlaqo boshqa narsalarni gapirgan. Qoidalarni o'qib beryapti ekan. Yana shuni ta'rif qilib aytishyapti. Mana Abdulloh Zufar kitob o'qib beryapti. Siz nima o'qib berdingiz deb. Bunday kitob o'qib berishlikni boshiga balo kelsin.
Bu kitob o'qib berish emas, bu odamlarni boshini aylantirish bu. Bu jinoyat. Hazrati Umar bo'lsalar, bularni ketiga shapatcha soladilar, ya'ni xipchin bilan uradilar. Qamaydilar bularni. Hazrati Umar qamardilar Abdulloh Zufarni shu bugungi kundagi vaziyatini ko'rsalar. Chunki oyatlar, hadislar o'sha va zariyati zarva bilan bir xil. Shu oyatni so'rab yurgan Subayg ibn Isl bilan bir xil. Demak, birodarlar, aqida fanimiz shuni uchun kerak. Ali al-Qoriyni Fiqhul Akbarga qilgan sharhlarini inshaalloh robbil alamin ko'rib chiqamiz. Aqidadagi o'sha bo'linishlar, odamlar o'zlarining shaxsiy nafsoniyatlarini oqlash uchun oyatdan, hadisdan foydalanishlikda tarixda bo'lgan hodisalarga misol keltirdim men buni. Bir xil birodarlar. Xuddi shunaqa bo'lishgan. Hazrati Ali'ni kofir degan odamlar xuddi Abdulloh Zufarga o'xshagan odamlar bo'lgan. Oyatni Hazrati Ali'ni kofir deyishlik uchun ishlatishgan. Buni misol uchun keltirdim. Ha, deb buni keltiraverishlikka bizni ham juda ishqovozligimiz yo'q. Televizorga hattoki aytsak, bular nima deyapti? Ojiz bo'lib oladi. Yosh bolani deyapti, da'vat qilib televizorga reklama qilyapsizlarmi? Ha? Reklama qilyapsiz. Alhamdulillahi robbil alamin, juda ko'p odamlarning ko'zi ochilyapti. Juda ko'p odamlar tashakkur aytyapti. Bular mana shu masalalarda yeb qo'yganlari uchun bizni ashror mashrorda yuritdi. Bu o'sha reaksiyasi bularni. Agar haqiqiy ma'noda sof da'vatchi bo'lganda edi, balki bu gaplarni chiqarmasdi o'zi. Lekin tan olyapti bular. Zarbani jiddiy joydan yiyapti bular. Bu manfaati bor inshaalloh. Shuning uchun birodarlar, tavhid fanining yozilishiga sabab bo'lgan tarixdagi odamlar shular. Shuni shunga o'xshagan odamlar. Shuni bildirish uchun bu gaplarga kirishdik. Birodarlar, bugun o'zi 1.5 soat bo'pti. Safarim bor edi. Jizzaxga ketyapman. Ertalab inshaalloh robbil alamin safar Jizzaxga bo'ladi. Balki nasib vohlaro kelsak darslarimizni davom ettiramiz. Matnlarni o'qib, Alloh nasib qilsa, kengroq sharhlash, ko'proq bu to'g'risida va tafsilotroq to'xtalish rejamiz bor. Lekin umumiy ma'noda fan masalasida shakllanishligiga sabab bo'lgan misollardan bularni keltiryapmiz. Keyin murji'alar, jahmiylar, jabriylar, mutazilalar, turli xil toifalar o'sha aqida matnlarining yozilishligi zaruratini yuzaga chiqarishgan va bular yozilgan. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatlarimizni barchalarimizga manfaatli qilsin. Shu joyda to'xtatamiz. Inshaalloh robbil alamin kelasi suhbatimiz balki yana kirish to'g'risida biroz aytarmiz, lekin Alloh nasib qilsa matnlardan o'qishni ham boshlaymiz. Subhanakallohumma va bihamdik نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي